insonning sil kasalligi bilan kasallanishi qadim zamonlardan ma'lum. Inson umurtqa pog'onasida sil kasalligining belgilari bundan 5000 yil oldin aniqlangan ekan. Xuddi shunday o'zgarishlar 2-3 ming yil oldin Misr firavnlarining tanasida ham aniqlangan ekan. Assalomu alaykum aziz til tomoshabinlar. Salomatlik saboqlari ko'rsatuvi yana efirda. Bugungi ko'rsatuvimizda shu kasallik xususida suhbatlashish uchun tuman tibbiyot birlashmasi ko'p tarmoqli markaziy poliklinikasi fitiziatr shifokori Feruza To'rayevani taklif etganmiz. Assalomu alaykum Feruza, xush kelibsiz. Sil tayoqchasi aniqlanmasidan avval bu kasallikning yuqumli tabiatga ega ekanligi ma'lum bo'lgan. Bundan 1000 yil avval sil kasalligi yuqumli ekanligi, u kambag'allar orasida, og'ir sharoitlarda yashovchilar orasida keng tarqalish haqida dastlabki mukammal ma'lumotlarni buyuk bobomiz Abu Ali ibn Sino yoritganlar. U zot 1000 yil burun maxsus asbob yasab eksudativ plevritni punktsiya qilganlar va suyuqlik chiqarib olganlar. Shu kasallik sababini sil deb ko'rsatganlar. U kishining tib qonunlari kitoblari 500 yil oldin yevropalik olimlar uchun beqiyos ilm manbai bo'lib keldi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti tavsiyasiga binoan 1982 yildan boshlab 24 mart xalqaro silga qarshi kurash kuni deb e'lon qilingan. Berlin shahrida fiziologlar jamiyatida Robert Koch 1982 yil 24 mart kuni sil etiologiyasi mavzusida ma'ruza qildi va sil tayoqchasini hammaga ko'rsatdi va unga 1905 yilda Nobel mukofoti berildi. Feruza, aytingchi, sil kasalligi qanday paydo bo'lgan? Sil kasalligi yuqorida aytib o'tganingizdek, qadimgi zamonlardan ma'lum kasallik bo'lib hisoblanadi. Qadimgi tibbiy ma'lumotlarga asoslanib aytadigan bo'lsak, bizning bobokalonlarimiz Ibn Sino o'z asarlarida Galen, Gippokrat kabi tibbiyot bilan shug'ullanuvchi olimlarimiz sil bemorlarda ko'p terlash, sababsiz ozib ketish, tana haroratining yuqorlashi, qon tuflash kabi belgilarni o'zlarining qo'lyozmalarida bizga qoldirib ketgan. Keyin shu fan ilm takomillashishi natijasida 1882 yilda buni Robert Koch yana bir marta isbotlab bergan. Buning sharafiga sil tayoqchasiga hozir Koch tayoqchalari deb ham nom qo'yilgan. Bu mikrob bo'lib hisoblanadi. Bu kasallik aniqlanganidan keyin albatta uning alomatlari qanday paydo bo'lishi ham aniqlangan bo'lishi kerak. Aytingchi, bemor odamlarda sil kasalligi alomatlari qanday belgilar bilan namoyon bo'ladi? Sil kasalligining alomatlari bu 2 haftadan ko'p yo'talib yurish, har qanday antibiotiklarni oladi bemorlar, lekin uning ta'siri bo'lmaydi, sababsiz ozib ketish, ishtahaning yo'qolishi, holsizlanish, tungi terlash, tana haroratining yuqorlashi. Buni bizga kelgan bemorlar goho qizib ketaman, goho sovib ketaman, qaltiroq tutadi kabi ta'riflab berishadi bizga. Keyin og'ir ahvollarda ko'krak qafasida og'riqlar bo'ladi, nafas siqishi qo'shiladi. Keyin juda ham og'irlashgan paytlarda qon tuflash, o'pkadan qon ketish kabi asoratlarga ham olib keladi. Birlamchi tibbiy sanitar yordam darajasida silni aniqlash va tekshirish qanday tashkil etiladi? O'zi umuman O'zbekistonda silga qarshi ishlarning tashkil etilishi haqida ham gapirib bersangiz. O'zbekiston Respublikasida sil kasalligiga qarshi kurashish davlat siyosati darajasida yo'lga qo'yilgan. Buning uchun bizda maxsus zamonaviy jahon standartlariga mos tibbiy laboratoriyalarimiz bor. Bizda masalan sil o'pka silida shu diagnostik material bizda balg'am bo'ladigan bo'lsa, shu balg'amni xalqaro standartlarga mos ravishda O'zbekistonda Toshkent shahrida Milliy referens laboratoriyada, Qoraqalpog'iston sharoitida Nukus shahridagi referens laboratoriyada balg'amlar 6-7 tur usulda tekshirilib, bemorlarga shu mikrobning
dorga sezuvchanlik yoki turg'unlik turi bo'yicha tashxis qo'yishimizga yaqindan yordam beradi. Keyin ko'krak qafasi obzor rentgenografiyasi tekshiruvi bor. Bu tekshiruvlarda yordam ola olmasak, Nukus shahriga bemorlarni yo'llaymiz. Ko'krak qafasini kompyuter tomografiyasi usulida tekshirib ham sil kasalligiga tashxis qo'yiladi. Mana davolash profilaktika muassasalarida birlamchi zvenoda sil kasalligini aniqlash uchun umumiy amaliyot shifokorlari nimalarga e'tibor berish kerak? Yuqorida aytib o'tgan shikoyatlarni hisobga olish kerak. Keyin tegishli shu diagnostik maqsadda balg'am tahlillarini laboratoriyaga yo'llash kerak. Agar sizga gumon qilinib, shu gumon tasdiqlansa, tashxisga qo'yish uchun bizga fiziatrlarga bemorlarni yo'llash kerak. Bu kasallikni yashirin belgilari, yashirin davri adabiyotlarda to'liq ma'lum muddat ko'rsatilmagan. Bu kasallik immunitet bilan bog'liq bo'lganligi uchun immun sistema zaiflashgan paytda kasallikning belgilari yuzaga chiqadi. Ko'pchilik bemorlar bu kasallikni yashirib tabibga borishadi, boshqa dorilar bilan davolanishadi, lekin og'ir ahvolga olib kelib, afsuski o'pkaning to'qimasini qaytarib bo'lmaydigan darajadagi ahvolga olib kelib, bu kasallarni biz fiziyoxirurglarga yo'llashga ham majbur bo'lamiz. Shuning uchun tashxis qo'yishda shu tibbiyot xodimlarining hammasining birgalikda ishlaganini men ma'qul deb o'ylayman. Sil kasalligining yuqish yo'llari va manbalari to'g'risida ham batafsil ma'lumot bersangiz. Sil kasalligi asosan havo tomchi yo'li orqali yuqadi. Sil kasalligini shu manbalari bu sil bilan og'rigan bemorlar bo'lib hisoblanadi. Sil bemorlari yo'talganda, aksirganda yaqin atrofda turib, sog'lom bemorlar bilan muloqotda bo'lgan paytida bu kasallik sog'lom odamga bemor odamdan bevosita yuqadi. Sil kasalligini shu qo'zg'atuvchisi mayda zarrachalari shu bemorlar yo'talib aksirganda, balg'amni har joyga tashlaganda shu mayda zarrachalari yuqori nafas yo'llari orqali odamning o'pkasiga tushib, shu yerda yashaydi va kasallikni chaqiradi. Sil kasalligining tayoqchalari qonga tushgandan keyin o'zining zaharli ta'sirlarini ko'rsatib, bemorda sil intoksikatsiyasi belgilari, ya'ni sildan zaharlanish belgilari namoyon bo'ladi. Sil kasalligining rivojlanishiga kelsak, o'sha mayda zarrachalar nafas yo'llariga tushgandan keyin silning intoksikatsiyalarini keltirib chiqaradi. Keyin bemorda darmonsizlanish, sillar qurishi, terlash, tana haroratining yuqorilashi, yo'tal kabi belgilarni namoyon qiladi. Sil kasalligiga moyil bemorlar bular qandli diabet kasalligiga chalingan bemorlar, orttirilgan immun tanqisligi kasalligiga chalingan bemorlar, oshqozon-ichak tizimida yara kasalligi bor bemorlar, ruhiy kasalxonada hisobda turadigan bemorlar, gormonga bog'liq bo'lib qolgan kasalliklar bilan kasallanuvchi bemorlar, alkogol va giyohvand moddalar iste'mol qiluvchi shaxslarda sil kasalligi ko'proq uchraydi. Keyin homilador ayollar, yosh bolalar, keksa yoshdagi odamlar bu kasallikni yuqtirib olishga moyil bo'ladi. Siz hozir orttirilgan immun tanqisligi virusi kasalligiga chalinganlarda ham moyilroq bo'lishini aytib o'tdingiz. Aytingchi, bu kasallikka chalingan odamlarda sil kasalligi qanday kechadi, qanday rivojlanadi? Endi bu o'z nomidan o'zidan ma'lum, orttirilgan immun tanqisligi sindromi bilan kasallangan bemorlarda o'zi immun tizimida kasal har qanday infeksiyani, shu jumladan sil kasalligini yuqtirib olishga moyillik yuqori bo'ladi. Chunki ularda immunitet organizmning infeksiyalarga qarshi kurashish himoya reaksiyasi pasaygan bo'ladi. Bizda bunday bemorlarni davolaganmiz. Asosan shu yuqoridagi shu sil kasalligining belgilari bo'lgan bu kasallarda bu kasalliklarga shu o'zining maxsus davolanishi bilan birgalikda silga qarshi dorilarni berib, biz bu kasallarni davolaganmiz. Sil orttirilgan immun tanqisligi sindrom bilan kasallanuvchi bemorlarda ham shu boshqa sil bemorlari kabi shu klinik belgilar bo'ladi, boshqa o'zgarishlar bo'lmaydi. Asosan bularda shu o'pkaning o'choqli sili bilan
Başqa kasalliklar bilan birga kelganda o'choqli sil odatda profilaktik ko'riklar paytida aniqlanadi. Bu o'choqli silda bilan chalingan boshqa bemorlarda shikoyatlar unchalik bo'lmaydi. Bularda silning ilk alomatlari o'pkada boshlangandan darhol shu simptomlar yuzaga chiqadi. Shu bilan bu OITS bemorlari boshqa bemorlardan farq qiladi. Boshqa sil bemorlardan farq qiladi. Va davolanishga tez natijaga erishiladi. Bu OITS bemorlari sil kasalligidan butunlay sog'ayib ketadi. Feruza sil kasalligining turlari va uni davolash muddatlari haqida ham ma'lumot berib o'tsangiz. Sil kasalligi o'pkani, o'pkadan tashqari a'zolarni ham zararlaydigan kasallik bo'lib hisoblanadi. O'pka silida bemor havo tomchi orqali yuqtirib olsa, o'pkadan tashqari sil bemorlarda bu qon orqali, ya'ni gematogen, limfa orqali, limfogen yo'llar bilan organizmga tarqaladi va o'pkadan tashqari a'zolarni, shu jumladan suyak bo'g'imini, suyak bo'g'imlarini, umurtqa pog'onasini, ko'zni, terini, hattoki markaziy nerv sistemasini ham zararlaydi. Sil tayoqchasini referens laboratoriyalarda shu diagnostik balg'amlarni tekshirish natijasida shu doriga sezgir sil turlari va doriga turg'un sil turlari bo'lib ajratiladi. Bular tahlil natijalaridan keyin bemorlar fitiziatr ko'rigiga qaytadan chaqirilib, bemorlarning davolanishi va davolanishdagi samaraga erishadigan davolash rejimi bemorlarga tanishtiriladi. Har bir dorining nojo'ya ta'siri va ichish dorini qancha vaqt qabul qilish muddatlari bemorga tushuntiriladi. Masalan, doriga sezgir bemorlar 6 oygacha silga qarshi birinchi qator dorilar bilan davolansa, ko'p doriga turg'un bemorlarimiz 9 oy, ba'zilar 15 oy, 20-24 oygacha shu ko'rsatmalar bo'yicha rejimdagi dorilarni uzluksiz shu bevosita tibbiyot xodimlari nazorat ostida ichishlari kerak bo'ladi. Nega bu yerda nazorat muhim? Bu yerda nazoratning muhimligi bu har bir bemorning qabul qilayotgan preparatlari antibiotik bo'lib hisoblanadi. Agar buni palaparch ichsa yoki dorini ichmay qo'ysa, bu paytda doriga turg'unlik darajasini yana kengaytirib olamiz. Silni nazoratsiz noto'g'ri davolash nimasi bilan xavfli? Silni noto'g'ri nazoratsiz davolash bu atrof muhit uchun xavfli birinchidan, ikkinchidan bemorning shaxsiy hayoti uchun va oila a'zolari uchun juda xavfli bo'lib hisoblanadi. Qolaversa bu davlatimiz uchun ham moddiy tarafdan ko'p mablag'lar ajratilishiga sabab bo'ladi. Ajratilishiga bemorlar shu davolash rejimini to'liq rioya qilib tibbiyot xodimlarining nazorati ostida va shifokorlarning bergan tavsiyalariga to'liq amal qilsa, sil kasalligidan to'liq davolanib ketish kafolatlanadi. Agar noto'g'ri davolansa, nojo'ya ta'sirlari haqida bemorlar shifokorlarga xabar bermay, o'z boshimchalik bilan dorilarni to'xtatib qo'ysa, bu paytlarda bemorning ahvoli og'irlashishi mumkin. Sil kasalligi yuqumli kasallik bo'lgani uchun oila a'zolariga, birinchidan shu o'stirayotgan yosh farzandlariga, uyda o'tirgan keksalarga bu kasallikni yuqtirib, atrof muhitga sil tayoqchalarini ko'p tarqatib, kasallikning ko'payib ketishiga, yana shu kasallikning turg'un formalarining ko'payib ketishiga sababchi bo'ladi. Keyin bemorning o'zining ahvoli og'irlashib, shu shifokorlar yordam bera olmaydigan darajaga ham olib kelishi mumkin. Sil bilan kasallangan bemorlarni uy sharoitida davolashda nimalarga e'tibor berish kerak? Afsuski, ayrim paytlarda shu sil bemorlari shu uyda davolanishni ma'qul ko'rishadi. Yana ambulator birinchi kundan davolanish bu buyruqlarimizda ham bor. Buning lekin maxsus ko'rsatmalar bor. Bu paytda balg'am ajratuvchi bemor mikroblar balg'amida topilgan bo'lsa, agar uyda 14 yoshgacha bolalar bo'lmasa, keksa yoshdagi odamlar bo'lmasa, uy sharoitida davolanishga ruxsat beriladi. Bunda nimalarga e'tibor berish kerak? Bunda bizda infeksion nazorat deyiladi. Bu yuqumlilikning oldini olish uchun bemor alohida xonada bo'lishi kerak.
bemorning xonasiga muntazam quyosh nurlari tushib turish kerak. Ya'ni xona derazalarini qorong'ilamaslik, derazani ochib xonalarni tez-tez shamollatish, keyin shaxsiy gigiyena va xona gigiyenasiga, tozaligiga, sanitariya ahvoliga e'tibor beradigan bo'lsa, keyin shifokor tavsiyalariga amal qilsa, nazorat ostida dorilarni bevosita to'liq dozada qabul qilsa, bunday paytda uy sharoitida bemorlar davolansa bo'ladi. Ayrim paytlarda shu tushuntirish ishlariga qaramasdan aholi orasida shu infeksion nazorat qoidalariga amal qilmaydigan, yosh nevaralarni yonida olib o'tiradigan bemorlarni ham uchratib turamiz. Bu bolalar tez siltayoqchasini o'ziga yuqtirib oladi. Bolalarda bu kasallik og'ir kechadi. Davolash qiyin bo'lib qoladi. Shuning uchun xalqimizdan so'rab qolardik, shu shifokorlar tavsiya qilgan faqat muolajalar emas, qo'shimcha tavsiyalarga ham amal qilsa, shu vaqtda maqsadga muvofiq bo'lar edi. Sil bilan kasallangan bemorlarni davolashda mehnat, ularning mehnat qilish sharoitlari va dam olish tartibi haqida ham biroz tushuncha berib o'tsangiz. Sil kasalligi yuqumli kasallik bo'lganligi uchun sil kasalligi aniqlangan bemor agar o'quvchi bo'lsa yoki davlat idoralarida rasmiy ro'yxatdan o'tgan ishchi xodim bo'lsa, bu paytda ular o'qishdan va ishdan vaqtinchalik ozod qilinadi. O'quvchi bemorlarimizga shifokorlar nazorat komissiyasi tomonidan ma'lumotnomalar beriladi kasallik haqida va o'qishga ruxsat etilmaydi. Ma'lum muddat davolash kursi tugaguncha, bemor yuqumsiz ahvolga kelguncha, klinik ahvollar yaxshilanguncha o'quvchiga maktabga ruxsat berilmaydi o'qishga. Ishchilarimizga kasallik varaqasi tuziladi. Masalan, birlamchi kasallangan sil bemorlariga 10 oygacha kasallik varaqasi beriladi. Agar qaytadan hisobga olingan bemorlar bo'lsa, 6 oygacha kasallik varaqasi beriladi va tibbiy mehnat ekspertiza komissiyasiga bemorlarimiz yo'llanadi. Bemorlarni uy sharoitida mehnat qilishi deganimizda, bunda bemorlar jismoniy zo'riqishlardan cheklanadi, mayda yengil jismoniy harakatlarga ruxsat etiladi. Masalan, uy sharoitida kasallikdan chalg'ish uchun, kayfiyatni ko'tarish uchun shu yengil qo'l mehnatlaridan foydalansa bo'ladi. Masalan, qizlarimiz bo'lsa, ayollarimiz bo'lsa, shu niqob taqqan holda uy yumushlarini qilishi mumkin. Tikish, to'qish kabi yengil harakatlar bilan ishlarni qilishi mumkin. Sil bilan kasallangan bemorlar asosan qanday qoidalarga rioya etishlari kerak? Silga chalingan bemorlar asosan shu gigiyena qoidalariga rioya qilish kerak. Davolash qoidalarining yonida shu gigiyena qoidalari sildan sog'ayishning muhim garovi bo'lib hisoblanadi. Sil kasalligiga chalingan bemorlar yo'talish gigiyenasiga rioya qilish kerak. Uy ichida agar yo'tal bor bo'lsa, bemorda niqoblar taqib yurish kerak. Balg'amni har joyga tashlamaslik, yo'talganda yo'talish madaniyatiga e'tibor berish, keyin xonalarni shamollatish, idish-tovoqlarni alohida qo'yish, ularni xlorli eritmalar bilan yuvib tozalab turish sil bemorlarining kundalikli odatiga aylanishi kerak. O'rin ko'rpalarni, choyshablarni tez-tez oftobga chiqarib yoyib turish kerak. Sochiq salfetkalari alohidalangan bo'lishi kerak. Ularni yuvadigan idishlari alohida bo'lishi kerak. Umuman gigiyena rioya qilsa, u kasallikning atrofdagilarga yuqish xavfi kamroq bo'ladi. O'zi umuman sil kasalligiga chalinmaslik uchun nimalarga amal qilish kerak? Uning profilaktikasi haqida ham ma'lumot bersangiz, keyin ovqatlanish tartibi qanday bo'ladi? Shu haqida ham batafsil gapirib bering. Silga chalingan bemorlar stol 11 bo'yicha ovqatlanish kerak. Bunda vitaminlarga, minerallarga, oqsillarga boy oziq-ovqat mahsulotlari ovqatlanish ratsioniga kiritilishi kerak. Bular achchiq, sho'r oziq-ovqat mahsulotlarini iste'mol qilishdan ozgina tiyilishlarini tavsiya qilardim. Keyin dori ichayotgan bemorlarimiz spirtli, alkogolli mahsulotlarni ichmasliklarini tavsiya qilardim. Chunki bular har bir ichadigan dorimiz jigar, o't pufagi, buyrak orqali organizmdan chiqarib tashlanadi.
bu ham dori ichsa ham alkogol mahsulotlarini yoki achchiq sho'r narsalarni doriga qo'shib iste'mol qilgan paytda shu azolarimizni zo'riqtirib olishimiz mumkin. Sil kasalligining profilaktikasi bu sog'lom turmush tarziga rioya qilish, hamma kasalliklar singari 8 soat to'yib uxlash, ruhiy xotirjamlik. Agar shu yuqorida aytib o'tgan shikoyatlar, sil kasalliklarining belgilari paydo bo'lgan paytda shu tezda shifokorga borish, tekshiruvlardan, tegishli tibbiy tekshiruvlardan o'tish, mineral oqsil va vitaminlarga boy ovqatlar bilan ovqatlanish, toza havoda sayr, jismoniy faollik bularning hammasi sil kasalligining profilaktikasi bo'lib hisoblanadi. Salomatlikni muhofaza qilish maqsadida joriy etilgan karantin davrida har birimiz o'z sog'ligimizning qadrini yanada chuqurroq anglayotgandekmiz, his qilayotgandekmiz. Bugungi ko'rsatuvimizda yana bir yuqumli kasallik haqida ma'lumot berishga harakat qildik. Shuning bilan ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. Xayr, omon bo'ling va salomatligingizni asrang.